Ustamiz mana yangi truck olibdi, shaqir shuqur qilib ketyapti ishga, mana kuzatyapmiz. Qulluq bo'lsinmi, qulluq bo'lsinmi? E, qulluq bo'lsin. Yangi trucklar marro bo'lib tashlasinmi, marro bo'lib tashlasin. Yangi trucklar mana Moving kompaniya ekan mana. Assalomu alaykum, usta. Yaxshimisiz, charchamasdan? E, marro bo'lib tashlasinmi, qulluq bo'lsin. Buni osh qachon endi, usta? Oshi o'sha gap, hamma yig'ilsin. Hamma yig'ilsa osh. Xo'p, truckingizni yili necha endi, usta? 20. 20. Nechinchi, necha ming mayllar yurib tashlagan? Mana bu yerda 500. ko'rsatib ko'ramiz. Почти 500 ming yuribdi akalar. Mana ko'rinayotgan Zaryadligi bo'lsa. Xo'p, usta, qancha bo'ldi endi итого bo'lsa kalla paychasi bilan? Ancha, Qancha ancha? ancha, ancha. Aytingda endi buni секрет qilmang endi, xalq so'rayapti sizdan. Ayting. Ancha, ancha. Anchasi qancha? 70 bormi? Yo, 70. 70 yo'q, ha? Qulluq bo'lsin. Yili necha aka? 20. 20. Ey, Alloh rozi bo'lsin.